Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat tibbiyot instituti, davolash ishi fakulteti, gumanitar va ijtimoiy iqtisodiy fanlar kafedrasi mudiri Mahmudova Aziza Nug'manovna. Hurmatli talabalar, bugungi mavzuimiz nomi fuqaro, fuqaroviylik va faol fuqarolik pozitsiyasi. Rejamiz o'z ichida 3ta savolni qamrab olingan. Birinchi bu fuqaro va fuqaroviylik tushunchalarining mazmun mohiyati va asosiy xususiyatlari. Ikkinchi savol fuqaroviy ong va uning namoyon bo'lish omillari. Va uchinchi savol fuqaroviy faollik va uning fuqarolik jamiyatidagi o'rni. Fuqarolik jamiyati fuqaroviy ong va faollik yuksak bo'lgan sharoitda barpo etilishi mumkin. Fuqaroviylik mamlakatning turli rivojlanish bosqichlaridan, shuningdek jamiyatning bir bosqichdan ikkinchi bosqichga o'tish davrida yaqqol namoyon bo'ladi. Hozirgi davrda ijtimoiy siyosiy o'zgarishlarni o'z boshidan kechirayotgan, ya'ni fuqarolik jamiyatini barpo etayotgan turli mamlakatlarda fuqaroviylikning namoyon bo'lishi mumkin ahamiyat kasb etadi. Fuqaroviy faollikning mohiyatini anglash uchun avvalo fuqaroviylikning mazmun mohiyatini tushunish talab etiladi. Turli ilmiy manbalarda qayd etilishicha o'z vatanini taraqqiyoti uchun har qanday yo'l bilan, xususan o'zining jismoniy yoki ma'naviy mehnati bilan jamiyatga xizmat qiladigan inson haqiqiy fuqaro sifatida e'tirof etiladi. Bu kabi qarashlar biroz falsafiy ahamiyatga kasb etayotgandek tuyulsa-da, aslida fuqarolik jamiyati barpo etishda aynan fuqaroning faolligi muhim omil sifatida ahamiyat kasb etadi. Fuqarolik dastlabki qarashda huquqshunoslikka oid atamadek tuyuladi. Aslini olganda bu hodisaning falsafiy, huquqiy, sotsiologik va siyosiy mohiyatlari mavjuddir. Hurmatli talabalar, mana bu slaydda, ya'ni fuqaro so'ziga ta'rif berilgan. Ya'ni fuqaro o'zining fuqaroligi huquqiy jihatdan e'tirof etilgan hamda muayyan jamiyat davlat a'zosi bo'lgan shaxsdir. Fuqarolik esa huquqiy va axloqiy me'yorlarga ongli rioya etish, ma'lum huquqlardan foydalanish hamda muayyan burchlarni bajarishga mas'ullik bilan yondashadigan o'z mehnati va jamoadagi faolligi, ma'naviy yetukligi asosida muayyan davlatga mansublikni anglatadi. O'zbekiston Respublikasining Fuqarolik kodeksining 16-moddasida fuqaro, ya'ni jismoniy shaxs tushunchasi quyidagicha belgilangan. Fuqarolar jismoniy shaxslar deganda O'zbekiston Respublikasining fuqarolari, boshqa davlatlarning fuqarolari, shuningdek fuqaroligi bo'lmagan shaxslar tushuniladi. Fuqaroviylik bir davlatga mansublikni anglash, davlatga sodiqlik hamda vatanparvarlik hissi sifatida ham talqin etilishi mumkin. Bunda davlatni konstitutsiya va qonunlarni, davlat ramzlarini hurmat qilish, davlat tuzumini va qonun ustuvorligini himoya qilishga tayyor turish fazilatlariga ega bo'lgan shaxs nazarda tutiladi. Mana bu slaydimizda O'zbekiston Respublikasida fuqarolik quyidagi tamoyillarga asoslanadi. Birinchi bu yagona fuqarolik, ya'ni ikki va ko'p fuqarolik tan olinmaydi. Mana O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida yozilgan, ya'ni O'zbekiston Respublikasida faqat bitta yagona fuqarolik olish mumkin. Ikkinchi, fuqarolikda tenglik prinsipi mavjud. Uchinchi, fuqarolikka ega bo'lish fuqarolikdan chiqish ixtiyoriylikka asoslanadi. Keyingi bu fuqarolikdan majburiy chiqarishga yo'l qo'yilmaydi va oxirgisi bu 5-inchisi O'zbekiston fuqarolari huquqlari, erkinliklari, manfaati mamlakat tashqarisida ham davlat tomonidan himoya qilinadi. O'zbekiston Respublikasining fuqarolik to'g'risidagi qonun 1992-yil 2-iyulda qabul qilingan va 3-dekabr 2004-yilda yangi tahrirda qonun chiqqan.
Shu qonunlar qonunga asoslanib, ya'ni shaxs fuqaro bo'lsagina, u barcha huquqlardan to'la foydalana oladi va jamiyatni rivojlanishi, mamlakatni xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan burchlarni bajaradi. Shaxsning fuqaroligi uni dunyoni qayerda yashashidan qat'iy nazar huquq va manfaatlarni himoya qilishga asos bo'ladi. Ya'ni fuqarolarning fuqarosizlarga nisbatan himoyalanish imkoniyatlari kengroqdir. Erkinlik shaxsning o'z ixtiyori bo'yicha yashash, hayot kechirish imkoniyati bo'lib, shaxs faqat qonunlarga itoat etishi zarur. Mamlakatimizda har bir kishining erkinligi uning shaxsiy daxlsizligi bilan ta'minlanadi va daxlsizlik deganda, ya'ni shaxsning erkinligini cheklovchi hech qanday harakatlarga yo'l qo'ymasligi tushuniladi. Qonunda belgilangandek, asoslar tashqari hech kimning erkinligi cheklanishi, erkinlikka zarar yetkazilishi mumkin emas va qonun tegishli hollarda kishilarning erkinligini cheklashga yo'l qo'yadi, xolos. Ya'ni ular jinoiy harakatlari sodir etsa yoki shunday harakat sodir etishda gumon qilinsa, shaxsni jamiyatdan ajratishga zarurat tug'iladi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 24-42-moddalarida fuqarolarning asosiy huquq va erkinliklarini himoya qilish 3 yo'nalishda amalga oshiriladi. Bu shaxsiy huquq va erkinliklar, siyosiy huquqlar va iqtisodiy ijtimoiy huquqlar. Shaxsiy huquq va erkinliklar bu yashash huquqi, shaxsiy daxlsizlik huquqlari, aybsizlik prezumpsiyasi, turar joy daxlsizligi, erkin ko'chish huquqi, fikrlash, so'z va e'tiqod erkinligi, huquq va manfaatlariga daxldor hujjatlar bilan tanishib chiqish huquqi, vijdon erkinligi. Siyosiy huquqlar esa bu jamiyat va davlat ishlarini boshqarishda bevosita ham o'z vakillari orqali ishtirok etish huquqi, mitinglar, yig'ilishlar va namoyishlar o'tkazish huquqi, jamoat birlashmalariga uyushish, ommaviy harakatlarda ishtirok etish huquqi va murojaat qilish huquqi. Va uchinchi bu iqtisodiy ijtimoiy huquqlar, bu yoqda ya'ni mulkdor bo'lish huquqi, mehnat qilish, erkin kasb tanlash, adolatli mehnat sharoitlarida ishlash va ishsizlikdan himoyalanish huquqi, dam olish, bilim olish, ilmiy va texnikaviy ijod erkinligi, madaniyat yutuqlaridan foydalanish huquqlari ko'rsatilgan va O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 2-bo'limida 18-moddasida ko'rsatilgan barcha fuqarolarning huquqlari tengdir. Ya'ni irqi, dini, ijtimoiy kelib chiqishidan qat'iy nazar barcha fuqarolarning huquqlari va erkinliklari tengdir. Shuni aytish joizki, hurmatli talabalar, fuqarolarning shaxsiy huquq va erkinliklari ustuvor huquq hisoblanadi va bu dalil uning O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida 1-o'rinda berilganligida ham ko'rinadi. Shaxsiy huquqlar va erkinliklar fuqarolarning hayoti, sog'lig'i, e'tiqodi bilan bog'liqdir. Shaxsiy huquq va erkinliklar insonni shaxs sifatida namoyon etuvchi imkoniyatdir. Siyosiy huquqlar fuqarolik bilan bog'liq bo'lib, u tegishli davlatning fuqarolariga davlat va jamiyat ishlarini boshqarish imkoniyatini beradi. Siyosiy huquqlarga faqat mamlakat fuqarosi ega bo'lishi mumkin va siyosiy huquqlar orqali fuqarolar tegishli davlat organlari tuzish, ularning ishida ishtirok etish, davlat organlari va mansabdorlar faoliyatini nazorat qilish, qonunlar yaratilishida ishtirok etish, siyosat va davlat faoliyati haqida o'z fikrlarini bildirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Fuqarolarning mulkka egalik qilish, mehnat qilish, dam olish, nafaqa olish, tibbiy xizmatdan foydalanish, bilim olish, ilmiy va texnikaviy yutuqlardan foydalanish kabi
bo'lgan huquqlari, ya'ni iqtisodiy, ijtimoiy huquqlar deb belgilangan, boyagi slaydga ko'rsatilgan va bu huquqlar davlat tomonidan o'rnatilib, davlatning iqtisodiy qudratini oshib borishi, imkoniyatlarining kengayishi natijasida kengayib boradi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 19-chi moddasiga muvofiq fuqarolarning konstitutsiya va qonunlarda mustahkamlab quyidagi huquq va erkinliklari daxlsizlik lardan sud qarorisiz mahrum etishga yoki ularni cheklab qo'yishga hech kim haqli emas. Fuqarolar o'z huquq va erkinliklarini oshkora buzilganda, agar fuqaro shunday xulosaga kelgan taqdirda, ular huquq va erkinliklarini amalga oshishga to'sqinlik qiluvchi holatlar mavjud bo'lsa, fuqarolar zimmasiga qonunlarda ko'zda tutilmagan vazifalar yuklansa, sudga murojaat etishga haqlidir. Mavzuimizning ikkinchi savoliga o'tsak, ya'ni fuqaroviy ong va uning namoyon bo'lishi omillari to'g'risida. Ya'ni fuqaroviy ongning mazmun mohiyatini anglab yetish uchun uning omillarini bilishga zarurat seziladi. O'zi fuqarolik ongi deganda nimani tushunamiz? Fuqarolik ongi demokratik qadriyatlar, ideallar, huquq va erkinliklar nuqtai nazaridan shaxs, jamiyat va davlat o'zaro munosabatlarini anglab yetish demakdir. Albatta, har bir davlat va jamiyatda demokratik qadriyatlar o'ziga xos tamoyillardir va me'yorlar asosida rivojlanadi. Fuqarolik ongi jamiyat taraqqiyotining shunday bosqichidagi ruhiy holatini anglatadiki, bu davrda demokratik me'yorlar va qadriyatlar hayotning asosiga aylangan bo'ladi. Fuqarolik ongi iqtisodiy, siyosiy, huquqiy, ma'naviy sohalarda me'yoriy shakllantiruvchi, yo'naltiruvchi, muloqotga yetaklovchi singari rang-barang vazifalarni bajaradi. Bu vazifalar o'zaro ta'sirlar natijasidan o'zaro kesishadi va bir-birini boyitib boradi. Ularning aksariyati davlat va uning institutlaridan iboratdir, lekin davlat organlari qonunlar, me'yoriy hujjatlar, qoida va talablardan iborat huquqiy doirada faoliyat yuritsa, fuqarolik ongi jamiyatda erkin holda shakllanadi. Fuqarolik ong me'yorlari ijtimoiy siyosiy jarayonlar natijasida shakllanadi. Uni muvofiqlashtiradigan yoki uni amalga oshiradigan maxsus tuzilmalar bo'lmaydi. Fuqarolik ongini vazifalari alohida olingan individuallarning emas, balki butun jamiyat faoliyati bilan bog'liq holda amalga oshadi. Fuqarolik ongi jamiyat hayotida turli shakllarda namoyon bo'ladi. Kishilar shaxsiy va ijtimoiy qadriyatlar muhitida o'z qarashlari, tasavvurlari, qadriyatlari, intilishlari, me'yorlarini turli ko'rinishlarida namoyon etadi. Jamiyat va ijtimoiy guruhlar shaxsning ijtimoiy manfaatlari namoyon bo'ladigan fuqaroviy manfaatlar bir tizim holiga keladi. Aynan u tizim holida bo'lganligi tufayli fuqaroviy manfaatlar har bir shaxsning qadriyatlarini hayotga tatbiq etishini ta'minlaydi. Uning jamiyatga, davlatga, boshqa fuqarolarga nisbatan munosabatni shakllantiradi va fuqarolarning mas'uliyati maqsadlari, vazifalarini belgilashga, ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan xususiyatlarini shakllantirishga ko'maklashadi. Aynan ana shu tarzda shakllangan fuqaroviy ong fuqarolik jamiyatning shakllanishiga xizmat qiluvchi qadriyatlar, me'yorlar, g'oya hamda tasavvurlarni shakllantirish jamiyatni komillik va erkinlikka sari yetaklashga xizmat qiladi. Demokratik jamiyatning barqarorligini demokratik qadriyatlar bilan bo'lishga zarurat sezadi. Bu jarayon jamiyatdagi fuqarolarning ijtimoiy erkin sharoitida yashashga qanchalik tayyor ekanligini, ya'ni shaxslarning fuqaroviy yetukligi va faolligiga bog'liqdir. O'z navbatida fuqaroviy yetuklik va fuqaroviy mas'uliyat jamiyat a'zolarining fuqaroviy ongi darajasi bilan belgilanadi. Aynan
fuqarovi ong jamiyatning ma'naviy, intellektual va ijtimoiy-iqtisodiy salohiyatini shakllantiradi. Fuqarovi ong jamiyatni birlashtirishga xizmat qiladi. Umumiy manfaatlar yo'lida fuqarolar o'rtasida kelishuvlar ro'y berishi xizmat qiladi va jamiyatda ro'y beradigan turli ijtimoiy-madaniy omillar ta'sirida fuqarovi ong o'zgarib boradi va fuqaroviylik to'g'risidagi g'oyalar taraqqiyotida o'z aksini topadi. Davlat va jamiyat, davlat va shaxs o'rtasidagi munosabatlarning tabiati haqidagi bilimlarning kengayishi fuqaroviylik tushunchasini qayta-qayta tafakkurlashni taqozo etishi bu tarixiy taraqqiyot zaruratdir. Ijtimoiy jarayonlar natijasida sayqallangan fuqaroviy madaniyat va fuqaroviy ong kishilarning iqtisodiy, siyosiy, huquqiy, axloqiy jihatlardan yuksalib borishini ta'minlaydi. Hurmatli talabalar, mavzuimizning 3-chi savoliga o'tsakam bo'ladi. Ya'ni 3-chi savolimizda fuqaroviylik va fuqaroviy ong, fuqaroviy faolligi muhim ahamiyat kasb etadi. Huquq haqida aytilgan va shuning uchun ham shaxsning bu sifatlari fuqarolik jamiyatini barpo etishda muhim rol o'ynaydi. Zero fuqarolik jamiyati nafaqat fuqaroviylik xususiyatlariga ega ongi fuqarolar vositasida balki faol fuqarolar faoliyati natijasida o'laroq shakllanadi. Ana shu faollik keltirib chiqaruvchi omillarni o'rganish fuqarolik jamiyatni shakllantirishning nazariy jihati sifatida muhim ahamiyatga egadir. Zero bu tushunchalar fuqarolik jamiyatini barpo etishning umumiy va xususiy qonuniyatlarini anglashga imkon beradi. Fuqaroviy faollikni ijtimoiy, siyosiy va mehnat faoliyatiga ijodiy yondashuv sifatida ham baholash mumkin. Aynan insonning fuqaroviy faolligi shaxsning to'laqonli rivojlanishiga, undagi imkoniyatlarning to'liq namoyon bo'lishiga xizmat qiladi. Fuqarolik pozitsiyasi hamda fuqaroviy faollikka ega bo'lish jamiyatda ro'y berayotgan barcha voqea hodisalarni ularning oqibatlari bo'lishiga imkon yaratadi. Bu jarayonda paydo bo'ladigan muammolarning yechimini topishga yordamlashadi. Ijtimoiy faollik tushunchasi fuqarolik jamiyati tushunchasi bilan chambarchas bog'liqdir. Bunda jamiyatning davlat faoliyatidan xoli holda jamoaviy tashabbuslar bilan rivojlanishi nazarda tutilmoqda. Bu siyosiy partiyalarga a'zolikni nazarda tutuvchi siyosiy faollik, nodavlat notijorat tashkilotlar faoliyatida ishtirok etish, turli ijtimoiy tashabbuslar va ijtimoiy harakatlarga intilishlari anglatadi. Shu ma'noda jamiyat uchun foydali bo'lgan turli dasturlar, loyihalar va jamoat birlashmalarida ishtirok etish ham fuqaroviy faollik sirasiga kiradi. 2019 yil 19 mart kuni davlatimiz prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan yoshlarimizga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish, ularni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, yoshlarda axborot texnologiyalardan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, yurtimiz yoshlari o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish, xotin-qizlar bandligini oshirish masalalarini alohida e'tibor berilib, ushbu yo'nalishlarda aholi va yoshlarni qo'llab-quvvatlash uchun 5 muhim tashabbus ilgari surildi. Ular quyidagilar. 1-chi tashabbus: yoshlarning musiqa, rassomlik, adabiyot, teatr va san'atni boshqa turlariga qiziqishlarini oshirishga, iste'dodini yuzaga chiqarishga xizmat qiladi. 2-chi tashabbus: yoshlarni jismoniy chiniqtirish, ularni sport sohasida qobiliyatini namoyon qilishlari uchun zarur sharoitlar yaratishga yo'naltirilgan. 3-chi tashabbus: aholi va yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishni tashkil etishga qaratilgan. 4-chi tashabbus: yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha tizimli ishlarni tashkil etishga yo'naltirilgan. Va 5-chi tashabbus: xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash masalalarini nazarda tutadi.
Darsimiz yakunida xulosa qilib aytganda, fuqarolik jamiyati uchun fuqarovilik, fuqaroviy ong va fuqaroviy faollik o'ta muhim ahamiyat kasb etadi. Taraqqiyot sari intilgan har qanday jamiyat uchun inson salohiyatidan samarali foydalanish, insonning o'zligida, uning qalbida tabiiy ravishda mavjud bo'lgan o'zaro birdamlik, saxiylik, bag'rikenglik kabi qadriyatlarga doimo zarurat sezadi va ularni namoyon bo'lishi tadoriklarini ko'rib boradi. Muhtaram talabalar, shu o'rinda men sizlarga nazorat savollari bilan murojaat qilmoqchiman. Albatta, shu savollar o'rganayotgan mavzuni mustahkamlab o'rganishingizga yordam beradi. Birinchi savol: fuqaroviylikning mazmun mohiyati nimalardan iborat? Ikkinchi savol: fuqaroviylikning asosiy xususiyatlari haqida nimalar deya olasiz? Uchinchi savol: fuqaroviy ong nima? To'rtinchi savol: fuqaroviy ongning namoyon bo'lish omillari nimalardan ko'rinadi? Beshinchi savolimiz: fuqaroviy faollik va uning fuqarolik jamiyatidagi o'rnini qanday baholaysiz? Va oltinchi savol: yoshlar ma'naviyatni yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha 5 ta muhim tashabbus to'g'risida nimani bilasiz? Mazkur mavzuni yanada chuqurroq o'zlashtirish uchun ekranimizga qo'yib qo'yilgan adabiyotlar ro'yxatini bilan tanishib olishingiz mumkin va sami elektron kutubxona platformasida barcha ko'rsatilgan mavzuga doir adabiyotlar bilan foydalanishingiz mumkin. Muhtaram talabalar, men shu o'rnida o'z fikrlarimni yakunlayman va yakunida animatsion ijtimoiy videolavha ko'rsatmoqchiman. Xayr, salomat bo'linglar.